Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum aziz musaffo osmon O'zbekistonimizning go'zal diyorimizning aziz insonlari. Barchangizni mana shu yurtimizga ertaklamo bo'lgan yangi yil bayramimiz shukuhi quvontirmoqda. Albatta barchangizni kirib kelayotgan 2024-yil yangi yil bilan qizg'in muborakbod etmoqchiman. Shaxsan o'zim nomimdan qolaversa bugungi kunda O'zbekistonimizda xizmat qilayotgan barcha kinoijodkorlar, san'atkorlar, xonandalar, bastakorlar, jamoalar, barcha san'at ahli nomidan ana shu yangi 2024-yil bilan qizg'in muborakbod etmoqchiman. Kimki 2023-yilda ulgurmagan ishlar bo'lsa, albatta 2024-yilda ana shu yaxshi ishlaringiz, yaxshi niyatlaringiz barchasi amalga oshishida shaxsan tilakdoshman. Sog' bo'ling, salovat bo'ling, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xonadoningizga tinchlik, tarovatlik, dasturxoningizga to'kin sochilik tilab qolaman.